Türkiye İçki İşler Ministri Süleyman Soylu 15 fevral İçki İşler Ministerliğinin organ to'g'rida Uyg'urlar haqida bayonot e'lon qildi. Süleyman Soylu bayonotida Uyg'urlarning Turkiyada hur, erkin yashayotganligi, ularga mangulik turish ruxsati, garajdonlikqa qabul qilish, ko'chmanlar idorasiga ishlarda alohida imtiyoz bilan muomala qilinayotganligini bildirgan. O faqat Turkiyaning ota-onasiz qolgan farzandlarga ega bo'lish, ularning ta'lim-tarbiya masalalarini hal qilish qatorliq ishlarda yordam qilayotganligini bildirib, bu ishlarda qo'limizning ko'ksimizda bo'lishi, millatimizning esinligi, qarindoshligimizning natijasidir degan. Uning ta'kidlashicha, Uyg'urlar okeanning u tarafida planlangan xalqaro to'qinish sababchi qilinmoqchi bo'lgan. Ular chekayotgan iztirob, zulmlarni xalqaro sistemasining suiiste'mol qilishidan hazar aylishi kerak ekan. Lekin u Uyg'urlarning nima uchun Xitoy konsulxonasiga iltimos sunishiga ruxsat qilmaydiganligini, nima uchun Uyg'ur lager qurbonlarining oila a'zolarini nazarband qilganligiga tushuncha bermagan. Türkiye Köçmenler Baş İdaresi Twitter hesabida e'lon qilgan bayonotida 11 Uyg'urning Xitoyga qaytarilganligi to'g'risidagi ayblashni rad qildi. Yaqında bir qism Türkiye xabar tor beketlari va ijtimoiy taratqular soxta pasport bilan Turkiyaga kelgan 11 Uyg'urning Xitoyga qaytarib etilganligini o'tirg'a qo'ygan edi. Bayonotda İstanbul Atatürk aerodromi orqali kelgan 11 kishining Uyg'ur ekanligi aniqlangandan keyin 2018-yil 12-oyning 29-kuni Tashqi ishlar ministrligining yo'l yo'riqi bilan chegaradan kirganligi o'tirg'a qo'yilgan. Kanada Xitoyni o'z ichiga olgan bir qism davlatlarning chet elliklarni qo'lga ilib diplomatik savdo vositasi qilish qilmishini aybladi. Hozirgacha 58 davlat cheklash kuchiga ega bo'lmagan bu tashabbusga imzo qo'ygan bo'lib, Kanada Tashqi ishlar ministri Mark Garneau bu xil qilmishni qabul qilg'ili bo'lmaydigan harakat deb tasvirlagan. Ministr Garneau Reuters agentligiga mundaq degan: kishilarni oilasidan elib chiqib, savdolashish vositasi o'rinda ishlatish qonunsizlik va axloqsizlik. U davlati boshchiligida qilgan bu harakatning xalqarodagi tunji bir o'rnak ekanligini aytgan. Bu tashabbusga qatnashgan davlatlar Yaponiya, Angliya, Avstraliya va 27 Yevropa ittifoqi a'zosini o'z ichiga oladi ekan. Kanada Amerikaning talabi bilan Huawei shirkatining moliya amaldori Meng Wanzhou'ni qo'lga olgandan keyin Xitoy 2 nafar Kanada fuqarosini qo'lga olgan va bu ikki davlat orasida uzunga so'zilgan jiddiychilik paydo qilgan edi. Angliyada Avam palatasi davlat mudofaa sanoatiga saylangan chet el mablag'ining bo'libmi Rossiya va Xitoy solgan mablag'ining elib keladigan xavfini ta'kidlab, tezdan tadbir qo'llanishi kerakligini o'tirib qo'ydi. Josuslik faoliyatidan xavfsirgan parlament a'zolari bu kun sayin ko'payayotgan bu ahvolga bek kechikishdan burun oldini olish tadbirlarini qo'llanishi kerakligini o'tirib qo'ydi va ular duch keladigan xatarning darajasini tushuntirdi. Avam palatasi mudofaa tarmoq komiteti Angliyada mudofaa sanoati bilan shug'ullanadigan 9 shirkatning yaqinqi yillardan buyon Xitoy shirkatlari tomonidan setib olinganligini, buning ichida Angliya va Amerika qurolli qismlari boshqaradigan Amerika F-35 urush aeroplanida ishlatiladigan Tokyo'li taxtasini besib chiqargan shirkatni o'z ichiga oladiganligini ko'rsatdi. Parlament a'zolari hukumatga xitob qilib, Xitoy va Rossiyaning Angliya qurolli qismlarini uskunlar bilan ta'minlashga aralashishni cheklashga chaqirdi. Xitoyning Yunnan o'lkasidagi Mingzhou milliy yezasining Wingding kantiga joylashgan 400 yillik tarixi bor qadimiy mahalla kuyib bo'lgan. Doiralarning bildirishicha 14-yilda yuz bergan ig'ir o't oftida samandan yasalgan uylarning hammasi kulga aylangan bo'lsa-mu, lekin o'lim yetim ko'rilmagan. Egilanishicha, Vazo nomli osonliq millat yashaydigan Wingding kantining 400 yildan ortiq qabila tarixi bor bo'lib, muhim sayohat nuqtalarining biri ekan.